assalomu alaykum aziz yurtdoshlar ustozlar hamkasblar men begmatov arabjon farg'ona viloyati qo'qon shahri uchko'prik tumanida istiqomat qilaman men mental arifmetika va minimonika bo'yicha namangan shahrida ustozimiz bo'lmish tohirjon tursunovdan tahsil olib qaytdim va ishonchim komilki o'zimga kerakli bo'lgan barcha bilimlarni egallab qaytdim sizlarga ham tavsiya qilib qolaman o'qishlaringni va men o'ylardimki mental arifmetika va minimonikani onlayn tarzda o'qishni iloji yo'q ya'ni kim o'ziga kerakli bo'lgan yetarli bilimlarni onlayn tarzda egallay olmaydi deb o'ylardim shuning uchun borib offlayn tarzda o'qib qaytdim lekin hozir ustoz gruppalarida borman o'sha onlayn tarzda o'tgan darslarni video roliklarni kuzatib boryapman va shuni guvohi bo'ldimki onlayn tarzda ham o'qisa agar vaqt topsa buni iloji bor ekan sizlarga ham tavsiya qilib qolaman o'qishlaringni ustozimizga kattakon rahmat deb qolaman ustozimiz xudo kuch quvvat bersin uh, oxirigacha bizga ustoz bo'lib qoladi sababiki har kuni har daqiqa har soniya uh, kerakli bo'lgan bilimlarni tavsiyalarni maslahatlarni yordamlarini ayamaydi ustozimizga katta rahmat aytib qolaman sizlarga ham tavsiya qilaman o'qishlaringni bilim egallashdan va kimgadir bilim tarqatishdan charchamanglar 照顾你呢